Aka nechi bilan savon pirsizlar? 22. 90 li mi razmerlar? Mashinkalar emasmi aka? Nechi pul ekan bu beda pirsizlar? Beda pirsizlar 40 ming so'm deyapmiz. 40 mingdan? O'tib berasiz narxlar? Ko'p mu bular? Ko'p mu? Ko'p. Ayting, nomingizni ayting. 91-li. 91-li? 470. 470. 4207. 4207. Bu ham sotiladimi? Ha? Ha, sotiladi. Bu ham agar buni katta deysa, uni olsada maydalar olishaveradi. Ha, kesin. Ha, o'zi mayda ekan. Ha, mayda. Bu qancha ekan, chaqaloq kimdan? Bu qancha ekan? 2,5 million. Bu nima aka, somon ekan bu? Qancha ekan? Somon pris nechi pul ekan somon pris? 25 kami bu? 23. Hamishlik kina zo'r. Ko'p mana. Ko'p aka. Ayting nomerni ayting. 99-li. 426. 628. 68 olmuş. Dastapki qilib berasizlarmi? Qargachada? Dastapkasi ichida. Narx kelishsizlar, huzurgacha. Qashdiran chiqmasizlarmi? Chiqa oldim aka. Narxga kelishsizlar, chiqib berasizlar. Kelsak chiqib beradi aka. Bo'ldi. Bu kimdan ekan savon biri? Sizdan to'g'a bo'ladi. Qanchada? 25. 25 o'tib berasiz narxdami? Ha, o'tib beraman. 90-likmi? 1 metrli. 1 metrlimi? Ayting, nomi ko'pmi? 97-lik. 97-lik. 673 85 45. Tarix pris nechi pul ekan tarix pris? 40 ming so'm. Somon prischi? 25 ming. Kechirib berasizmi ularni? Razmerlarini ayting. 1 metrli. 91 metrli. Ayting, nomerni ayting. 99. 99-li. 106 55 32. Bu qancha ekan somon biriz? Sizdanmi bu? Qancha ekan? 25. Kechirib berasiz. Nechi razmerlar nechili? 90-likmi? Nomerni ayting. Shart emasmi? Aka zo'rmisiz? Nechi pul ekan beda pirs? 35. 35. Ko'pmi? Ko'p. Ayting, nomerni ayting. 99. 99-li? 552. 552. 79-94. 79-94. Ha, bo'ldimi? Dastlabki bor. Bor. Nechi pul ekan somon pirs? Kimdan bu somon pirs? Yasiyom. Nechi pul ekan somon pirsizlar? 25. Nima sotilyapti? Reklama qilib ketaveramiz, ha? Nechi pul ekan? 182-290. Bu massajyorchi bu. 35 ming berkin. Ya bilaman bu bizga bu bundan. Qani bu menga bunday qaran qanday ekan? Dahshatda bu. Kimdan ekan beda pirs bu? Somon pirs kimdan ekan bu? Sizlarmi aka bu? Nechi pul ekan? 24. 24? Nechili razmi? 90-mi? 80-90. Ayting nomer. 97-li. 97-li? 115. 115. 88-05. 88-05. Kelishtirib beraman. Bo'ldi. Qancha ekan beda pirs? Aka bu nechi pul ekan? 38 ming. Kechirib berasizmi? Bo'lish, ha? Bu qancha ekan somon pirs? 20 ming. Nechili razmi? 1 metrlimi? 90. Nomer? 97-lik. 97-lik? 290. 290? 74-57. 74-57. Dastlabki ham bor. Bo'ldi.
Aka nechta bilan son ampres? 23 ming. 1 metrlimi deb mana? 90 bu aka. 90. Mablar uzun ekan. Yordan chiyumi? Ba, ba, yordan tumasin. Qancha ekan bu son ampreslar? Ya somon olaman. Nechta pul? 25 ming. Opti. Opti mi? Ko'pmi bundan? Ayta nomer. Qo'yamizmi? Ya shartmasmi? 99. 669. 669. 1099. 1099. To'g'ri nechta bilan somon? Somon presmi bu? Ha, 23 ming. 23 mingmi? Zo'r, kechda berasmi? Nechchi razmerlar? 90 mi? 91. Ayting nomerni. 90 li? 426. 426. 06 66. 06 66. Nech pul ekan bu beta press? 40 o'tilyapti aka. Sotilish 40 mi? O'tib berasmi bular? O'tib beramiz. Ko'pmi ular? 40 tami shunga. Yana bormi uyga? Ha, bor. Ayting nomerni. 91 lik. 91 lik. 226. 226. 22 23. 22 23. Bu qancha ekanda bu? 38 qilib beramiz. 38 qilib berasiz? Ha. Ayting nomerni ayting. Nomer 97 lik 213. 97 lik 213. Ha, 213. 97 lik 213 55. 55. Sveji beri. Kod. Aladelikka. Bu qancha ekan somon pres? Kimdan ekan? Sizdan bir? Yasi yo'mi? Nech pul ekan beda pres? Beda pres sotildi ekan. Sotildimi? Yo'q, bu tarix ham bu. Somon, somon pres nech pul ekan? 25 ming. Ko'pmi bundan? Ayting nomerni ayting. 97 lik 556 36 96 dastlabki bor endi shu o'rtalar bo'lsa dastlabki kirishamiz bo'ldi uylarga qarab